Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan yana Ikrom Halimov. Bugungi video roligimizda o'rganadigan narsamiz bu albatta hammaga qiziq bo'lishi kerak. Xo'p, YouTube'dan 1 daqiqa ichida video yuklash. Xo'sh, buni qanday qilamiz do'stlar? Demak, buni qilish uchun 4 ta usul bor. Birinchi usul Savvy YouTube bot, Telegram bot orqali amalga oshadi. Avvalambor sizlar botga start bosasizlar. Botni silkasini pastda opisaniyada qoldiraman yoki Telegram Ikrom Halimov official kanalimizga kirib botni topishingiz mumkin. Kiramiz. Xo'p, menga mana shu video kerak. Elektroliz nima? Xo'p, buni qanday yuklashim mumkin? Birinchi ochilibdi. Men 3 nuqtachani bosishim kerak. Mana videoda 3 nuqtachani. Bosaman. Do'stlar, mana ulashish degan joy bor. O'shani bosamiz. Mana do'stlar, bu yerda havolani solish, Gmail, WhatsApp, Bluetooth, Reminder, Link Sharing degan nimalar bor. Bizga faqat havolani solish bosishimiz kerak. Mana nusxalandi deb yozib chiqdi. Bo'ldi. Endi Telegram Messenger ga kiramiz. Mana bizga kelgan bot. Do'stlar, bu botni Telegram ofis kanalimdan topasizlar. Men bunga joylashtirganman mana. Savvy YouTube bot. Qolgan ikkita bot ham shu yerda. Xo'p, birinchi usul botga kiramiz. Botga kirganimizdan keyin bu yerga silkani tashlaymiz. Bosib turganimizda joylash degan nima chiqadi? O'shani bosamiz. Mana silka joylandi. Endi yuboramiz. Do'stlar, yubordim. Mana videoni chiqarib berdi. Xo'p, so'rayapti. Videon 240 RAL, 360 RAL, 480 RAL. Do'stlar, RAL qanchalik oshgan sari video sifati ham oshaveradi. Hamda megabayt hajm kattaradi. Bizaga 480 RAL tanlaymiz. Mana do'stlar, video tayyor. Mana 13 megabaytlik video tayyor bo'ldi. YouTube'dan yukladik. Telegram orqali yuklaymiz. Xo'p, ikkinchi usul. Do'stlar, mana ikkinchi usul. Ikkinchi usul YouTube bot orqali bo'ladi. Bu ham buni silkasi ham Telegram kanalimda bor. Silka orqali start bosasizlar YouTube botga. Keyin boyagi kopiya qilgan YouTube'dagi videoni silkasini shiga vistavit qilamiz mana. Tashlaymiz. Nagruzka bo'lyapti. Mana do'stlar, 360 ga xohlasanglar, fayl MP3 formatda ham skajet qilishingiz mumkin. Mana 480 RAL'ni tanladim. Downloading, загрузка, downloading, audio, merging, uploading, video to Telegram. Mana do'stlar, video rolik tayyor bo'ldi. Bu ikkinchi usul edi. Tamiz 3-uchinchi usul, bizga Godzilla Downloader degan bot kerak bo'ladi. Bu botni ham ofis kanalimdan topasizlar silkasini. Bunga start bosasizlar, keyin bu botga ham boyagi videoning silkasini vistavit qilamiz. Bizdan so'rayapti, "Что скачиваем? Видео, аудио?" Bizga video kerak, videoni bosamiz. Mana do'stlar, botimiz tez fursatlarda videoni chiqarib berdi. Bunda aytayapti, mana 480 RAL, 13.7 MB. Do'stlar, bu botni boshqa botlardan farqi bor. Bunda Facebook, Odnoklassniki, Instagram dagi videolarni ham skachat qilib beradi. 4-uchinchi usul TubeMed dasturi orqali boradi do'stlar. Dasturni men video rolik opisaniyasidagi Ikrom Halimov official Telegram kanalimizdagi silkadan skajet qilasizlar. Kanalni ichiga silkani tashlaganman. Xo'p, dasturga kiramiz. Mana do'stlar, xohlagan videolaringni bu yerdan poyisib yurib topishingiz mumkin.
Misol uchun men smartfonda ishlab chiqaruvchi rejimni yoqish degan videoni sketch qilmoqchiman. Sketch qilish uchun qizil dumaloqchani bosamiz ustiga. 848 ga 880 RAM. Empatri 12 MB. Agar xohlasanglar 636 ga 360 ni tanlasak 8 MB videoni sketch qiladi. Bu video ekran hajmi bu 848 ga 480, 636 ga 360 video hajmi video sig'imi kichraygan sari megabaytdan qisqarib, video sifati pasayadi. Ustiga do'stlar, ustiga bossanglar bo'ldi. Sketch boshlanib ketadi. Telegram Office kanaliga yuklaganman bu dasturning ssilkasini. Mana o'sha dastur. Do'stlar, ssilka ustiga bossanglar avtomatik sketch boshlanib ketadi yoki saytga kirib o'zingiz sketch qilishlaringiz mumkin. Do'stlar, video rolik yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yishni unutmanglar. Kanalimizda mehmon bo'lganlar bo'lsa, podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yish ham yodlaringizdan ko'tarilmasin.